Mani ham olay, aka, mana pul to'laganman to'yga. To'yga pul to'laganman. Bugun to'y ertalabgacha bo'ladi. Bugun to'y ertalabgacha bo'ladi, qadrdonlar. Taassurotlar qanday bo'ldi? Videoga olyapsiz. Taassurotlar qanday bo'lganda? Zo'r. Og'a, siz zo'risiz. Men seni ko'ryapman. Ko'tarib balkasi. Taassurotlar qanday bo'lgan, ustoz? Taassurotlar zo'r. Kelinglar, shug'ullaninglar, urushinglar, chempion bo'linglar. Urushmanglar, urushmanglar, jigarlar, urushmanglar. Amir Temur Silva. Shu akani gapiga qo'shilaman. Boshqa gap yo'q. Millat hamma умный, bironta bir тупой odam qolmami? Millat hamma motivator, hamma умный. Taassurotlar qanday bo'lgan? Taassurotlar to'g'ri tutmay ketdi, biz yutqazib qo'ydik. Betingdan ko'p yuvaman-ku.